Allohni katta bir ne'mati bor, katta bir minnati bor. Unga o'zi biz ibodatga buyurilganmiz. Ibodat qilishimiz kerak-ku banda ekanmiz. Ne'matni qarangki, ibodat qilsangiz, Allohga yaqinlik ziyoda bo'ladi. Ibodat qilgan sari banda Allohga yaqinlashib borar ekan. Allohni yaqini deb nimani aytadi? Mana shu haqida Alloh taolo o'zi aytgan gap bor. Hadis qudusiyda aytadi: "Agar banda menga yaqin bo'lib qolsa, men uni ko'radigan ko'zi bo'lib qolaman", deydi. "Eshitadigan qulog'i bo'lib qolaman, ushlaydigan qo'li bo'laman, yuradigan oyog'i bo'laman", deydi. Allohga banda yaqin bo'lgan sari o'zida shu narsa hissiyot bo'lar ekan. Allohga ibodat ko'payib borar ekan. Chunki katta ne'matda bu. Agar bunga shukr qilsangiz, bu ziyoda bo'ladi. Har bir ne'matga shukr qilishlikni bitta yo'li bor. Bu ne'matni egasini tanish degan ekan. Allohni eng rozi qiladigan narsa buni menga Alloh berdi deyish ekan. Eng g'azabini keltiradigan narsa buni men o'zim topdim deyish ekan.